Hazrat Navoiy bobomga atalgan she'r. Hazrat bobom Navoiy. Bobo, bobo desam dilimda quyosh. Bobo, bobo desam dilimda quyosh. Devoningiz tutgan qo'limda quyosh. Hokipoyingizni ko'zga surmoqqa izn so'ray desam yo'limda quyosh. Merosidan masrur bulbul zabonim, madhingizni kuylar bobo kalonim. Dunyo nazmingizga bo'ylab boradir, shukronali dillar kuylab boradir. Buyuk ipak yo'li atalmish karvon, boju xirojingiz kuylab boradir. Ezgulik yo'lida katta karvonim, daholarga sardor bobo kalonim. Kirar bo'lsak g'azal bo'stoningizga, nur taratar nazmu dostoningizga, duru javohirlik, jannat iforliq, zangor oshiyonliq koshonangizga, qo'shiq kuyga to'lar jismi jahonim, ishqi dunyocha bor bobo kalonim. Bu ne zamon, qutlug' yo'llar muborak, bu qay bahor, turfa gullar muborak. Bobo meros hikmat javohirlarni yuz ko'zlarga surmish qo'llar muborak. Dunyoni zabt etmish turkiy zabonim, bag'ri osmoncha bor bobo kalonim. 5,5 asr kim bir zot tug'ilmish, charxi davron uzra bir zot tug'ilmish. Turkiyda lol aylab ahli dunyoni, forsiyda xush zabon bir zot tug'ilmish. She'riyat mulkining ulug' xoqoni Hazrati Navoiy bobo kalonim. Azizlarim, qalbimizda hamisha o'sha qutlug' yaxshiliklar muborak bo'lsin. Siz bilan yana yaxshi diydorlar orzusida sizga qutlug' tilaklarim, o'zimizga ham jumla jahonga 18,000 olam ahliga faqat ezgulik, yaxshiliklar tilagida Mehrdilnavo Mehriniso begimdan xush tilaklarim muborak bo'lsin. Tashakkur azizlarim, yana yaxshi diydorlar bilan sizni suyuntirsin Alloh. Tashakkur.